Rossiyadagi pulni begona qilmaydigan hamyurtlarimiz diqqatiga. Siz uchun Abu Sahi magazini eng arzonlashtirilgan narxlarda 1000dan ortiq brend mahsulotlarini taklif qiladi. Smartfonlarni ishlab chiqaruvchidan birinchi qo'l bo'lgan Abu Sahi magazini barcha turdagi eng so'nggi modeldagi telefonlarni butun Rossiya bo'yicha eng arzonlashtirilgan narxda sizga taqdim qiladi. Xarid qilish yoki narxlarni bilish uchun Abu Sahi ilovasini Play Market yoki App Store'dan yuklab oling va magazinimizga tashrif buyuring. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Hech kim uchun sir emaski, 19-may kuni Rossiya Tashqi ishlar vazirligini e'lon qilingan rasmiy bayonotida NATOni Shvetsiya va Finlandiyani o'z tarkibiga qabul qilsa, unga syurpriz borligi va bu syurpriz so'zsiz harbiy sovg'a ekani aytilgandi va Rossiya Tashqi ishlar vazirligining bu bayonotidan so'ng mazkur mamlakatning sobiq rahbari Dmitriy Medvedev o'zining Telegram kanali da Sergey Lavrovni syurprizidan ham qo'rqinchliroq post qoldirdi va bu post Amerika Qo'shma Shtatlari, qolaversa Yevropa uchun Lavrovni bayonotidan ko'ra xavfliroq tus oladi. Endi fakt. Rossiya Federatsiyasi Xavfsizlik Kengashi raisining o'rinbosari Dmitriy Medvedevni yozishiga ko'ra, Gruziyani bug'doy zaxirasi tugadi, Marokashniki esa bor yo'g'i 4 oyga yetadi. Britaniya allaqachon o'z hududida qancha oila nochorlikda aniqrog'i, oziq-ovqat mahsulotlari qimmatligi bois qancha oila qorni to'ymay yashayotganini e'lon qildi. Biroq, Amerika Qo'shma Shtatlari va Yevropa Ittifoqi jahon bozorida bug'doy tanqisligi sabab yuzaga kelgan vaziyatni to'g'irlash o'rniga uni battar izidan chiqarib Rossiyaga qarshi yana 6-chi paket sanksiyalar ustida bosh qotirmoqda. Ammo Amerika Qo'shma Shtatlarining bosimidan qo'rqib, Rossiyaga qarshi sanksiyalarga qo'shilgan davlatlar, xususan Yevropa Ittifoqi shuni unutmasligi kerakki, bu yil nima bo'lganda ham Amerika Qo'shma Shtatlarining aholisi och qolmaydi. Lekin Yevropada kuz oylariga borib, haqiqiy ocharchilik, to'g'rirog'i oziq-ovqat, ayniqsa non va non mahsulotlari uchun urush boshlanadi va bunday urushni hali Yevropa o'rta asrlardan buyon ko'rgan emas. Dmitriy Medvedevni yana qayd qilishcha, Yevropaga borayotgan bug'doy Oq uyning hozirgi Rossiyaning mahsulotlarini sotib olmaslik to'g'risidagi buyrug'iga ko'ra, internetda yoki Oq uyning minbarida va televizorda o'smaydi. Uni yetishtirish uchun ishchi kuchi va asosan yer bilan mehnat kerak. Yevropa Amerika Qo'shma Shtatlarini sanksiyalarga qo'shilishdan oldin asosiy oziq-ovqat mahsuloti sanalmış bug'doyni Jo Baydenni va Kongressni qog'ozlarida emas, dalada aniqrog'i Rossiya va Belarus dalalarida o'sishini tushunib yetmog'i lozim edi. Afsuski, endi kech va Rossiya endi Yevropa sanksiyalarini bekor qilganda ham hozirda Rossiyaga betinim tarzda sanksiya qo'llagan Yevropaga bug'doy sotmaydi. Aksiga olib, Rossiyani bug'doy bo'yicha o'rnini bosa olishi kutilayotgan Hindiston ham ushbu oltinga teng mahsulotni eksportini to'xtatdi va ular ham endi Amerika Qo'shma Shtatlarining ulkan qanotlari ostidagi Yevropani yangi va eng og'ir ocharchilik balosidan qutqara olmaydi. Aynan mana shu gaplardan so'ng Dmitriy Medvedev o'zining postini bizni ishlashimizga, ya'ni sizlarning qorningizni to'ydirishimizga xalaqit bermanglar deya yakunlagan. Endi esa Ukrainaning birinchi raqamli milliarderi Rinat Ahmedovni Rossiyadan talab qilajak pullari haqida qisqacha ma'lumot. Azov Stal va Ilich nomidagi temir qolaversa, Polatni qayta ishlash zavodlarining sohibi sanalgan Rinat Ahmedov 19-may kuni Rossiyadan 11 milliard dollar talab qilishini bildirgan. Sababi Rinat Ahmedovga tegishli bo'lgan mazkur zavodlarga bugungi kunda keltirilgan zarar aynan 11 milliard dollarni tashkil qilar ekan. Biroq, shuni unutmaslik kerakki, Azov Stal va Ilich nomidagi metallurgiya, aniqrog'i metalni qayta ishlash zavod hozirgi kunda to'liq Rossiya qo'l ostiga o'tib bo'ldi va ularni Rossiya qaytarib beradimi yo'qmi bu hech kimga ma'lum ham emas. Eng qiziq tomoni shundaki, bu zavodlarning barchasi Rossiya tomonidan tan olingan Donetsk Xalq Respublikasi hududiga kiradi. Shunday ekan, taxmin qilish mumkinki, Rinat Ahmedov o'ziga tegishli bo'lgan bu zavodlarni allaqachon yo'qotib bo'ldi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.